Tojikcha to'yda bitta udum bor ekan. Tushunishim bo'yicha kuyov navkar kuyovni soqolini olib, kuyovni hammani oldida tepa yirg'itishar ekan. Bu vaqtda bo'lsa usta sartarosh degan tojikcha ashula bo'lar ekan. Shunaqa qilib to'y qizigandan qizib ketdi. Keyin bo'lsa o'ynak kuyov boshlandi. Kuyovni irg'itishganini videoga olishga ulgurmadim. Bu arada yuz oshdi marosimi alohida boshqa xonada bo'lib o'tdi. Bilganlar biladi, vodiy to'ylarida kelin kuyovni hamma yaqinlari so'zga chaqiriladi. Tabrik bo'lsa oilani kattalardan boshlanadi. Shu uchun buvijonlarimiz so'zga chaqirildi. Aytgancha vodiy to'ylarda qistir ham bo'ladi. Erkaklarga chorsu, ayollarga ro'mol, ba'zida material, ko'p hollarda bo'lsa pul qistiriladi. Va nihoyat so'z navbati bobojonimga keldi. Ular ham chiroyli tilaklarni bildirib o'yinga kirishib ketdilar. Keyin bo'lsa ketma-ketlik davom etib, kelin-kuyov svidetellari so'zga taklif qilindi. Undan keyin kursdosh, gruppadoshlar vaziyatga qarab qolganlar ham ketaveradi. Shubrat rosa davrani qizdirdilar. Ichagim uzilib qoldi to'g'risi. O'ngga tushdi, yorib qo'yar ekan. O'zi ham addishi o'ynar ekanlar. Shunaqa qilib juda ham fayzli, juda ham chiroyli to'y bo'ldi. Hamma maza qilib o'yin-kulgu qildi. To'y tugagandan keyin kelin tomonni uyiga olib boradigan avtobusga chiqib, biz ham uyimizga yo'l oldik.